Шоманай. Міне, үшінші плугты алып келдік Бекзат ағаға. Оң болсын, тракторлар, плуглар. Amin, amin. Fermer babalar, ineki plug keldi. Uchinchi plugim. Zo'r. Kelaverasizlar, bugun plug ziyofat, traktor ziyofat. Izi ochiq. Allah. Мына пакет трактор hozir kelgan, ноль пробег. Ловол мына 14 54 обкатка dan plug bilan chiqarajak bo'lib turibdi. Uchinchi plugi, ikki traktorga ikki plug yasab berdik. New Holland 670 ga ishda ekan. Hozir ham 60 gektar yer bor deydi. Испытания ga tushgandan o'zi shuni yerni surib bo'lgancha полный ishga tushib ketaveradi.